Ayolga baxt berin, saodat berin. Demen görüp tükü külüp cilmayıp. Ayol külüp durup ölüşü mümkün. Dünyanı olmağı mümkün cilmayıp. Hoy ayollar, iştiler inme. Gülsün o yomon dertke çalınıptı. Yuhi, keçegini gördüm ki soppa soğuydu. Ha, men ham gördüm. Pardoz andozu joyda. Keyfiyat çoğ. Kayırgadır şoşulup ketiyotgandı. Doktorga bo'lsa kerak. Yomon dard shunaqa. Bildirmay keladi-yu, oladi ketadi. Yaxshi niyat qilsalaringchi xotinlar, bolalarini ming mashaqqat bilan endigina suyagini qotirdi. Shularning to'ylarini ko'rsin ilohim. Yomon niyat qilib o'libmanmi opa? Eshitganimni aytdim-da. Ertaga xo'jayini Toshkentga olib ketayotgan ekan. Qanday kasalga chalinibdi o'zi bildingizmi? Suvga chiqqan ayollarning shivir-shiviri uzoq davom etdi. Yomon xabar tez tarqaladi deganlaridek, ayni paytda Gulsinoyning xonadoni jigarlari bilan gavjum. Ular tong saharlab poytaxtga yo'l olayotgan Gulsinoyni kuzatish barobarida, unga ruhan tayanch bo'lish niyatida jam bo'lishgan. Yuzlarida zohir bo'lgan istirobga qaraganda, vaziyat anchayin jiddiy. O'zini tetik tutishga yuzidagi doimiy nim tabassumni asrashga harakat qilayotgan ayolning ko'ksida kechayotgan g'alayon esa uning o'zigagina ayon edi. Opajon, aslo kayfiyatingizni tushirmang. Doktorlarning hamma aytgani ham to'g'ri chiqavermaydi. Uning yelkasiga boshini qo'yib dalda berdi kichik singlisi Dilbaroy. Mana ko'rasiz, Toshkentdan xursand bo'lib qaytasiz hali. Aytganing kelsin. Jiyanlaringni o'qitdi. Uyli joyli qilib olganimda edi. Chuqur xursindi Gulsinoy. Pochchangning, bolalarimning mendan keyin qiynalishini xohlamayman. Ayniqsa ayamga og'ir bo'ladi. Shular uchun ham yashashim kerak. Opa singilning suhbatini. Sobirjon, o'g'li Sobirjon, deya ko'cha darvozasidan kelayotgan tovush bo'ldi. Va tomoq qirib kelayotgan 3-4 cho'g'lik qishloq oqsoqollarining qorasi ko'rindi. Hovlida turgan Gulsinoy mehmonlar tomon qadam qo'yishga ulgurmay, uy ichidan shoshilib chiqqan oila boshlig'i ularga peshvoz chiqdi. Qishloq kattalari oila egalari bilan salom alik qilishar ekan, tashqarida so'rida o'tirishni lozim topishdi. Gulsinoy qizim, gapning indallosiga o'tsak, sendan xabar olgani keldik. Gap boshladi oqsoqollarning kattasi Muhammad ota. Bilasan, qishloq ahli bir oiladek gap. Ular bir-birining dardi bilan yashaydi. Qiyinchiliklarni birgalikda yengadi. To'y va marakalarda doimo yelkadosh. Otaning hamrohlari haq gap degandek uning so'zlariga bosh irg'ab qo'shilib qo'yishdi. Sen haqingda ham eshitdik. Ertaga Sobirjon bilan katta doktorlarga ko'ringani ketayotgan ekansan. Dardini bergan Alloh shifosini ham beradi. Sen bunga ko'p ham qayg'urma. Bizning kelishimizdan maqsad hozir davolanishning o'zi bo'lmaydi. Har qadamda pul ketadi. Shu sabab kattalar bilan maslahat qilib, sog'ayib ketishing uchun pul yig'ib berishga qaror qildik. Shifokorlarning bedavo dard gumoni bilan bir haftadan buyon ezilib yurgan bo'lsa-da, ko'ziga yosh olmagan Gulsinoy qishloq ahlining oqibatidan mujgonlari namlandi. Uning sog'ligiga begonalarning da befarq emasligi qalbini titratib o'tdi. Sizlarni ham tashvishga qo'ygan ko'rinaman. Yig'lab yubormaslik uchun o'zini bazo'r qo'lga oldi u. Ona qizim, sen qishloq obodligi uchun ko'p harakat qilgan, mehnat qilgan ayolsan. Uning holatini tushungan ko'yi gapini davom ettirdi Sharifjon ota. El yurtni o'ylagan inson hamisha el nazarida bo'ladi. Unutma, bizning duoimiz doimo sen bilan. Oqsoqollar ezgu duolar ila xonadonni tark etishdi. Ularni kuzatib ortiga qaytgan Gulsinoy hovli sahnidan o'tib, tomorqaning boshida ko'm-ko'k bo'lib o'sib yotgan o'smadan bir tutam uzdi-yu, singlisining qo'liga tutqazdi. O'sma qo'yganimga ham 2 kun bo'libdi-ya. Ertalab yo'lga chiqish oldidan shoshib qolishim mumkin. O'smalarni siqsang, opa-singillar qo'yib olamiz.
Onun ruhu her daim giden de dedik idi. Biz Gülsünay opa bilan yonma-yon mahallalarda katta bo'lgandik. Ammo o'quvchilik davridan boshlab, dala ishlarida birga bo'lganimiz sabab, uning hamisha mayin tabassum hadya etib turuvchi ochiq chehrasi, nim o'sma tortilgan qosh ko'zlari, mayda qilib o'rilgan 40 kokil sochlari ko'z oldimda muhrlanib qolgan. U bizdan 2 yosh katta bo'lib, shaddod va gapdonligi, qo'shiq aytishga Şiiriyatga bo'lgan ishtiyoqi bilan barchamizni, hatto o'zidan katta qizlarni ham og'ziga qaratardi. Va albatta, undagi sharqona go'zallik har qanday yigitni o'ziga maftun etardi. Odatda bizning davrimizdagi qishloq qizlarining hayot yo'li deyarli bir xil kechardi. Ya'ni 10-chi sinfni bitirgandan so'ng sanoqli ota-onalargina qizlarining texnikum yoki institutga hujjat topshirishiga rozi bo'lardi. U ham bo'lsa, bizdan ko'ngli qolmasin qabilida, faqat bir yilgina o'qishga harakat qilish sharti bilan ruxsat berishardi. O'qish uchun yuragi yonib turgan qizlarning aksari qismiga talaba bo'lish nasib etmasdi. Va palaxmon toshidek yor-yor sadolari ostida turli qishloqlarga uchirma bo'lib ketardi. Gulsunoy opaning taqdiri ham shunday kechdi. O'qishga kira olmagach, yon qishloqlik uzoq qarindoshlarning o'g'liga unashtirildi. Umr o'tgani sari, yillar shamoli hayotinga muhrlangan, yaxshi yomon kunlarni tuman yangli xotirangdan ko'taradi, xayolingdan faromush etadi. Tirikchilik ko'yida orqangga nazar solishga imkon topmaysan kishi. Ammo beg'ubor yoshlikka muhrlangan ko'ksingni allanechuk hislarga oshno etuvchi shunday xotiralar borki, ular umr sherikdir. Gohida oniy lahzalarga bo'lsa ham, o'sha davrlarga qaytging, qadrdon chehralarni ko'rging keladi. Gulsunoy opa ham mana shu qalbga yaqin, unutilmas insonlardan biri edi. Poytaxtda yashaganim sabab, uni kamdan-kam ko'rardim. 3ta farzand ko'rib, 40dan oshgan ayol bo'lishga qaramay, hamon kamon yag'lin qoshlarida nim o'sma, yuzida mayin tabassum, xushro'y, shaddod, g'ayratli va kuyunchak. U o'qimishli bo'lmasa-da, kelin bo'lib tushgan qishloqning obodligiga kattagina ulush qo'shayotganini orqa varoqdan eshitib turardim. Ha, umridan baraka topsin. Maktabni qayta qurishda ham anchagina hissasi bor deyishadi. U yelib yugurmaganda qishloq bog'chasi allaqachon berkilib ketgan bo'lardi. Shuni ayting, qishloq yo'llarining yaxshilanishida ham oqsoqollarga yordam berayotgan ekan. Darhaqiqat, men bilgan Gulsunoy kimgadir yordam kerak paytda jimgina turadigan, nohaqlik bor joyda ko'z yumib ketadigan ayol emasdi. Biroq, nur bor joyda soya bor deganlaridek, erini hammadan rashk qiladigan ayollar uning ortidan turli mishmishlar tarqatishdan charchashmasdi. Erim doim Gulsunoy opaga o'xshab, o'zimga qarab yurishimni xohlaydi. O'shani gapirgani gapirgan. Uni hamisha pardoz-andoz qilib yurishi bejiz emas. Eshitishimcha, tumandagi kattalar bilan yaqin emish. Bo'lmasa-chi, agar yaqin bo'lmaganda, erkaklar bajara olmagan shunday ishlarni qanday uddalardi? Eriga ham hayronman. Xotinini qizg'onish uyoqda tursin, chizgan chizig'idan chiqmaydi. Qanday qizg'onsin, bir-biridan bir qadam ajralmaydi-ku. Lekin shu ayolga baribir tan beraman. Bog'da, tomorqada eri bilan tengma-teng mehnat qiladi. Dehqon bozorida yonida turadi. Ammo o'ziga qarashni aslo unutmaydi. Har doim qoshida o'sma, hamisha chiroyli va orasta. Uning gaplariga qaysidir ayol to'g'ri aytasiz degandek bosh qimirlatsa, qaysi birininingdir labi burilib ensas qotadi. Ammo qaysi bir davrda, qaysi bir holatda bo'lmasin, uni e'tirof etguvchilar albatta topilardi. Gulsunoy opa kasalini aniqlash uchun poytaxtga ketgach, hammaning qulog'i shu tomonda bo'ldi. Ko'p o'tmay qishloqqa yaxshi xabar tarqaldi. Uning dardi bedavo emas, balki davolansa o'tib ketadigan shamollash bo'lib chiqdi.
unga astoydil kuyunganlar, xayriyat deya yengil tin olgan bo'lsa, jigarlarining boshi osmonga yetdi. Ayol uchun esa dahshatli to'lqinlar kabi umr qayg'ini bir lahza domiga tortgan fano farishtasi uni tark etgandi. Hayot yana o'z maromida davom eta boshladi. O'sha g'ayratli, tinib tinchimas, go'zal va suhbatda jonon Gulsinoy. Yoz faslining ilk oyi. Odatda bog'lardagi meva pishig'ini giloslar boshlab beradi. Bir donasiga og'zingiz to'ladigan bu yoqut giloslarni uzoq shaharlarga olib borib sotish qishloq ahlining har yilgi savdosiga aylangan. Gulsinoy opa ham o'g'li va qizlari bilan gilos terish bilan band. Bu gal singillarni ham yordamga chaqirgan. Chunki katta shahardagi buyurtmachilarga mevani o'z vaqtida yetkazib berishlari shart. Sobirjon aka yengil mashinasini yo'lga hozirlab, yashiklardagi giloslarni joylashtirish bilan ovora. Biroq kutilmaganda yo'lga chiqish oldidan muammoga duch keldi. Ya'ni haydovchilik guvohnomasi yonida yo'qligini sezib qoldi. Hujjatni qayerga qo'yganini o'ylab tagiga yetmas, chora izlab xunoba oshardi. Chunki bunday pallada boshqa mashina topishning o'zi bo'lmaydi. Mevalarning sifati esa soat sayin o'zgarishi mumkin. Shu sabab Sobirjon aka tavakkaliga ish tutishga majbur bo'ldi. Ya'ni yo'lga chiqishga shaylandi. Unday bo'lsa, men ham siz bilan boraman. Erining tushkun holatini ko'rib, dala kiyimlarini almashtirishga hozirlandi Gulsinoy opa. Bu gal dam olganing ma'qul. E'tiroz bildirdi eri. Shundoq ham uzoq yo'lga men bilan tengma-tengga birga qatnayapsan. Akam to'g'ri aytibdi. Pochchasining fikrini ma'qulladi katta singlisi Xolisxon. Deyarli har kuni qatnaydigan yo'llari. Xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Borishim shart. Akangni bunday vaziyatlarda hech qachon yolg'iz qoldirmaganman. Qat'iy qarorga keldi u. Sen esa men kiyimlarimni yangilab olgunimcha bog'ning chekkasidagi o'smadan uzib kel. Opasining bir so'zli ekanini bilgan Xolisxon unga itoat etdi. Gulsinoy opa kiyinib bo'lgach, kum-kuk o'sma suvlarini mehr ila qosh ko'zlariga qo'yar ekan, unga qarab singlisining zavqi keldi. Opajon, shunday shoshilinch holatda ham o'sma qo'yishni unutmaysiz-a? Albatta, kuldi Gulsinoy opa. Negaki, doimo o'ziga qarab yurish, o'zini orasta asrash ayol kishining burchi. Hatto omonat jonini topshirib, u dunyoga ketar chog'ida ham go'zal bo'lib ketishi lozim. Men shuni orzu qilaman. Shuning uchun mazam yo'qligida senga vasiyat qilmoqchi edim. Buni hozir aytsam ham bo'ladi. Chunki umr insonga hamisha omonat. Qanday vasiyat? Opasiga havas ila qarab turgan Xolisxonning nigohini bir zumda hadik egalladi. Namuncha ranging o'zgarmasa, qo'rqma, soppa-sog'ma. Mayin jilmaydi Gulsinoy opa, singlisiga mehr ila boqib. Lekin bilib qo'yganing yaxshi. Vasiyatim shuki, qachondir olamdan o'tsam, so'nggi manzilimga ketar chog'im albatta qoshimga o'sma qo'ygin. Chunki singillarimning ichida irodali, shudligi o'zingsan. Faqat senga ishonaman. Xolisxon opasining so'zlariga qanday javob qaytarishni bilmay, ajab to'g'ri niyati uchun ginali boqqancha bir zum qotib qoldi. Er-xotin yo'lga otlanishdi. Har doimgi yo'l, har doimgi savdo-sotiq ishlari. Ammo ertasi kuni qishloqqa tarqalgan shum xabar ko'pchilikni karaxt holga soldi. Avtohalokat sabab Gulsinoy opa bu dunyoni tark etgandi. Achchiq ayriliqdan yaqinlari onasi qushini yo'qota yozdi. Sobirjon aka esa boshini gunohkorona ekkancha zabonsiz edi. Taziyaga kelayotgan behisob odamlar oqimidan uning el ulus nazariga tushganini, ona, rafiqa, eng asosiysi ayol sifatida hayotda munosib o'rin topganini, ko'plab insonlar qalbidan joy olganini anglash qiyin emasdi. Yuzlarida nam kulgu, chehrasi xotirjam, uxlab yotgan kabi hayotdan ko'z yumgan Gulsinoy opaning
boshida karaxt o'tirgan singlisi Xolisxon o'zini bazor qo'lga oldi va uning so'nggi vasiyatini ado etishga kirishdi. Gulsinoy opa so'nggi manzilga ketar chog'ida ham o'zi orzu qilganidek qoshlarida nim o'sma, ortida go'zal xotiralar qoldirib, go'zal chehra ila go'yoki nur yangliq borliqqa singib ketdi.